bu maşinanı menga SMS geldi, maşiniz geldi ki op getirin diyende ben Buxoro dedim. Şundan içlerim pıtırlak pıtırlak gitti ki simboli şanbe kuniydi. Telefon kullanmam diye hafta salondaki yigitler telefon. Vay ben bugün bakamıyım ben Buxoro demem desem. Apa mayla hop hop turadı maşiniz duvattı. Hiç kimse bir var mıydı bana maşinem mi duvattı? Bu arada bu arada apa hop düşenme kuni bari ben. 21 çizle kuni, fevral kuni, tuğulgen kunimden iki kez aldı, 18 kişimden iki kez aldı. Bari maşinene ap geldik, hudage bir hesap şükür. Bari günüm geçen vaxt kanak otkendi bilmeye kaldım, hakikaten şaşırgenimle. Bana han... Tabrik deyimim. Taklifler var mı çiğlerde? Mihmanlar. Mihman mısınız? Siz hamkar mı ki? Hamkar. Kaç o? Hamkarsız. Siz mihmansız. Kanak fikirdesiz. Hayacollar işleri var mı sizi? Hamkor bo'lasiz inshaalloh. Hamkorsiz xush kelibsizlar. Tabriklaymiz qarsagilar. Qareylar, haqiqatan Grif korporatsiyasi mahsulotlari bizdan direktorlarning ustozi, menejerlar, starshi menejerlar. Ozgina qoldi direktorlarning ustozi bo'lishiga. Grif korporatsiyasining direktor statusidagi ustozi Sevara xonim Tajiyevani kutib olamiz. Marhamat. Qarsagingiz. Ma'lumotli doktoranturani yoqlab hozir dissertatsiya o'qilayotgan joyda lekin grill lifti ham oboryapti. Bitta olqishlar bo'lsin. Bilimlaringizga bilim qo'shilsin. Ilohim grill lifti direktor 6 yulduz darajasigacha chiqishlik nasib qilsin ilohim. Sog' bo'ling. İsmim Sevara, tanışıp olamiz. Yaqında yangi kelgan insonlarga familiyam Tojiyeva. Hali ham o'sha-o'shaman. Men ham 18 yoshdaman, deymi? Albatta. Xo'jayinim harbiy turmush o'rtog'im, 3 nafar o'g'il farzandim bor, lekin men hozir yangi kelgan insonlarga rosa havasim keladi. Nima uchun deng? Chunki biz boshlagan paytimizda bunaqa tadbir, bunaqa marosim, bunaqangi ochiq ommaviy taqdimotlar bo'lmagan. Turmush o'rtog'imni qanday ishontirishni bilmaganman-da. Rosa harbiylarcha negativ bo'lar ekan-da. Battar bo'ling. Qanaqa qilib ko'ndirsiz, ko'ndiring. Mani eshikni qulflab ketgan, chiqmaysan ko'chaga ishlamaysan deb. Uyimiz 4-chi etajda, qo'shnimnikiga balkonimiz yonma-yon. Sakrab o'taman, chiqib kelib ishlab kelaman-da, hech nima ko'rmaganda.
Qachon mashina olarkim mana shu odamga ko'rsatib qo'ysam, qachon natija qilarkim mana shu insonga ko'rsatib qo'ysam. Qaynotam chaqirib olgan, qaynota melisa ketdi mana. Sud qilgan. Chunki ular 5 o'g'il bo'lsa, 5 o'g'il ham hammasi harbiy edi. Bir-birini, bir-birini tortib ketaverar ekanda, o'shaning uchun meni sud qilgani kelgan. Qani bitta ko'raychi, qanaqangi joyga ishlayapsiz deb. O'rtoqlar ishoninglar, qonuniy bo'lib-bo'lib hamma yog'i natijaga to'lib, mana yuqori nufuzli ustozlar natijaga chiqib sizga ko'rsatyaptimi? Siz eng baxtli insonsiz. O'zingiz uchun bitta olqishlab qo'ying o'zingizni. Nimaga mana Yufi janoblariga ham, Viktor janoblariga ham men ta'zim qilaman. Spasibo bolsa O'zbekistonga. Mana shu insonga ham beraman-da. Nimaga? Chunki bu inson mana O'zbekistonda yashayapti-da. Nima uchun? Siz bilan bizning muvaffaqiyatimiz uchun. Mana shu biznesga taklif qilgan inson mana aynan Dilbar xonim Usmonova. Hozirgi kunda O'zbekistonda bittagina boya Nurullo Topfoldiyev aytganlarida starshi direktor SNG'da ya. Bitta olqishinglar bo'lsin shu insonga. Rahmat, ustoz boringizga shukr, dunyo turguncha turing. Bizni boy bo'lishga taklif qilganingiz uchun. Haqiqatan ham mana bular nimaga bir-birini quchoqlaveradi, nimaga bir-birini o'paveradi deysiz mumkin. Aytib beraman sababini. Chunki haqiqatan ham mana shu biznesni o'zi mana aytyapmizmi, 100 ming dollar topishni o'rgataman deyapti, to'g'rimi? Bepul o'rgatadi, eng qizig'i pul to'lamaysiz. Xohlaysizmi? Ertaga kim quchoqlab o'pmaydi keyin? 100 ming dollar, 100 ming dollar. Nimaga? Chunki boy bo'ladigan joyga kelib qolganmizda o'rtoqlar, bu bilan o'zingizni o'zi tabriklab, faxrlanib qo'ying. Men aytamanki, hozir meni cho'lga olib qo'ysa, bir tarafimga ilonni, bir tarafimga chayonni taklif qilib hamkor qilaman. Nimaga? Chunki Green Lift mahsulotlari eko brend tovarlar. Mana shunaqangi mahsulotlarni ishlatish uchun o'zingiz uchun aytamanki, mana oldingizda hozir Makro magazin, hamma biladi Makroni. Makroni eshigini tagi yozib qo'yibdi, diqqat e'lon. Bugundan boshlab 4 million 120 ming to'lagan insonga oy oxirigacha meni magazinimdan nima deydi? Skidkada. Bir umr 50% arzon narxda tovar olasiz desa, nechta odam to'lov qiladi? Nima deb o'ylaysizlar? O'chirtga turib yozilar. O'ylamang, Grillif ham xuddi shunaqa narsa. Siz prosta magazinni ko'rganingiz yo'qligingiz uchun sizga ishonch bo'lmasligi mumkin o'rtoqlar. Chunki siz qilaverman senga pulni qoplab-qoplab beraman deydi. Mana shu ustozim Dilbar xonim Usmonova meni taklif qilganlarida ham ustoz, men endi u paytda Dilbar opa deyman, Dilbar opa qo'limda pulim tayyor, kelinglar shartnoma tuzaman desam, yo'q, Sevara xon dedilar. Bu boy bo'ladigan biznes, bu qizg'anadigan biznes, yalinadigan biznes. Agar sizga kerak bo'lsa pul, kelib hamkor bo'lib keting deganlar. Men kelib Toshkentdan 3 kun uxlamasdan yo'l kuragimga pul topa olmaganman-da, chunki boshlashda sipochkamni sotib boshlaganman o'rtoqlar. Qo'limda pulim yo'qda 4 million qimmat ekanda, qo'limda pulim yo'qda 4 million hozir boshlashga degan insonlar o'tirgandir balkim oramizda. O'sha insonlarga murojaatim bor. Tillamni taqib mazza qilib yurganimdan ko'ra biznesga tikaman. Boya Dilzoda xonim Yusufova aytganlarida pul oqimini yarataman deganimda, siz bozorga olib chiqib sotib boshlaganman o'rtoqlar. Agar qo'lingizda pulingiz bo'lmasa, tillangiz bordir, sotib oling. Voy! Qarang, yangi insonlar bormi oramizda? Bitta qo'lingiz ko'tarib oling. Qarang axir. Bu tarafga ham qarang, Sevara. Bitta o'rningizdan turib oling, iltimos. Bitta o'rningizdan turing. Yangilar, yangi, hali hamkor bo'lmagan yangi takliflar. Bittagina o'rningizdan turib oling. Qarang, tinchlanamiz. O'rtoqlar, o'tirmay turing, o'tirmang. Sizlarga 3 tagina savolim bor hozir. 3 tagina.